Assalomu alaykum barchaga, aziz do'stlarimiz, aziz yurtdoshlarimiz. Sizlarga bitta yangiligimiz bor, yangi premyera bor. Bitmagan varianti без музыка man sizlarga aytib bermoqchiman. Marhamat, sizlar uchun. Sen ham bir gün yanarsan, yanarsan, yanarsan. Ishq o'dina kuyarsan, kuyarsan, kuyarsan. Mendan emas, Allohdan ko'rarsan, ko'narsan. Shu kun meni balki qadrim bilarsan. Ha, yangi premyeram tezroq chiqish uchun Instagramda 200 mingta obunachi, 200 mingta like, YouTube kanalimda 200 mingta obunachi, 200 mingta like yig'nasam, tezroq qo'yaman. Rahmat barchaga. Sizlar tez kunda like, подписка ayamanglar. Barcha.